Novatio. Tabiiy zo'r. Assalomu alaykum. Hurmatli muxlislar, bugun biz Novatio kompaniyasidamiz. Xo'p, Novatio kompaniyasida mutaxassisi, ko'p yillik tajribaga ega mutaxassis Shohista Toyirona Shakidayeva nomlaridamiz. Assalomu alaykum Shohista opa. Va alaykum assalom. Bizani qiziqtirayotgan, bugungi kunda aktual bo'layotgan savollardan bittasi bo'yicha oldingizga keldik. Bu xalqimizni immunitetini oshirish, shu maqsadda Actios preparat bor ekan. Shu Actios preparat haqida qisqacha muxlislarga ma'lumot berish. Xo'p. Yana bir marta assalomu alaykum. Xush kelibsizlar Novatio kompaniyasiga. Haqiqatan hozirgi paytda, hozir hamma karantinda o'tirgan paytda, karantin davrida aytib o'tgandek, hamma joylarda, hamma kanallar orqali, televideniya orqali juda ko'p marotaba siz aytgandek ta'kidlab o'tilyapti. Bu koronavirusimizda immunitet ko'taringlar, o'zingizlarga yarasha shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilinglar deyilyapti. To'ppa-to'g'ri siz aytib o'tgandek, Novatio kompaniyasini immunitetni ko'taruvchi, immunitetimizni faollashtiruvchi va undan tashqari yana juda ham ko'p xususiyatlarga ega bo'lgan Actios mahsulotimiz bor. Faqat bitta narsani eslatib o'tmoqchiman. Novatio kompaniyasining har bir mahsuloti bu tabiiy giyohlar. Mahsulotlar hammasi 100% tabiiy dorivor giyohlardan tashkil topgan. Actios ham o'z navbatida 9 ta asosiy tabiiy dorivor giyohlardan tashkil topgan mahsulot hisoblanadi va siz yuqorida ta'kidlab o'tgandek, asosiy xususiyatlaridan bittasi bu immunitetni faollashtiruvchi, immun tizimimizni yaxshilovchi xususiyatlardan bittasi. Lekin o'z navbatida yana bitta aytib o'tmoqchiman, immun sistemasidan tashqari Actios mahsulotimizni yallig'lanishga qarshi, kasalliklarga bo'lgan, boshqa kasalliklarga bo'lgan organizmni moslashuvchanligini oshirish xususiyatlari, undan tashqari oshqozonchilik faoliyatlarimizni yaxshilovchi va hozirgi paytda siz ta'kidlab o'tgandek, virusga qarshi juda ham kuchli xususiyatlarga ega bo'lgan mahsulotimiz. Yaxshi savol ko'tardingiz. Hamma uchun hozir bu qiziqarli, hamma shu narsa bo'yicha haqiqatan qiziqyapti, qo'shimcha ma'lumotlar olishga harakat qilyapti. O'zi uyda o'tirgan holda ham hech bo'lmasa oila a'zolarimni shu narsadan yiroq qiling, shu narsaga ahamiyat beradigan maqsadda haqiqatan aytilyapti. O'shaning uchun haqiqatan dolzarb va qiziqarli deb o'ylayman. Hozirgi ko'targan mavzuyingiz. O'ylaymizki, siz bilan Dilshodjon bu savollarga ozgina bo'lsa ham javob berishimizga. Buning uchun ozgina tarixga nazar solmoqchiman, agar ruxsat bersangiz. 2002-yil davlatimizda 2002-yil ko'plar eslaydi, shunaqa koronavirusga o'xshagan epidemiya bo'lgan, pandemiya emas. Ushbu epidemiya o'sha paytda endi koronavirus deb nomlanmagan-ku, lekin esingizda bo'lsa atipik pnevmoniya degan holatda esingizda bo'lsa shunaqa bo'lib chiqqan. Rus tilida atipicheskaya pnevmoniya bo'lib, xalq tilida bo'lganda ushbu kasallik ham bu koronavirus hisobligida kelib chiqqanda 29 ta mamlakatda epidemiya sifatida tan olingan kasallik hisoblangan. Eng qiziqarligi, ushbu kasallik ham Xitoyda birinchi bo'lib 2002-yil adashmasam noyabr oylarida tan olingan. Hamma shu narsaga e'tibor berishib borgan, butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotlari bu narsaga e'tibor berishni boshlaganda, hozirgi siz aytayotgan bog'liqlik, hozirgi kasalligimiz bilan bo'lgan bog'liqligi xuddi shunaqa pnevmoniya, ya'ni borib bemorlar o'pka yallig'lanishi kelib, o'pka va havo yetishmovchiligi va atoklik deyiladi, ya'ni o'pka kasalligini asoratlari orqali o'lim holatlariga olib kelgan. U ham
shu koronavirus sifatida bir mo'ljallanib, yo'nalish qilib olingan. Aytib o'tganimdek, o'sha paytda 8000 dan oshiq insonlar ushbu kasallik bilan kasallangan, 774 ga yaqin insonlar ushbu kasallik bo'yicha olamdan o'tgan va bu narsa ham o'ziga yarasha juda ham dolzarb bo'lgan. Nimaga aytib o'tmoqchiman? Shu ma'lum bir miqdorda ilm doiradagi mutaxassislarni, bizga o'xshagan farmatsevtlarni, chunki baribir kasallikni davolash kerak-ku. Mana hozirgiga o'xshab hamma shu koronavirusni qanaqa bo'lsa ham davolashni o'ylayapti. Qanaqadir mahsulotlar, yangicha qanaqadir bir kimyoviy bo'ladimi, tabiiy bo'ladimi, mahsulotlarni o'ylab topib ushbu kasallikni davolash uchun hamma o'z kuchini, bilimini sarflashga harakat qilyapti. Shu paytda shunaqa narsa bo'lgan va ushbu narsa turtki bo'lgan desak bo'ladi. Germaniyani Frankfurt universiteti ma'lum bir virusga qarshi birikmalar bor. Har bitta mahsulotlarda, xoh kimyoviy sizni vositasi, dori vositasi bo'lsa, xoh tabiiy vositalar bo'lsa, virusga qarshi birikmalar bo'ladi. Shu virusga qarshi birikmalar orasida Frankfurt universitetini olimlari glitserizin degan birikmani olib, ushbu birikma virusga qarshi bo'lgan kurashuvchanlikni qolgan shunaqa birikmalar asosida solishtirma qilganda va ma'lum bir kasalliklarda sinamalar o'tkazilgan, hayvonlarda kelgan ma'lum bir kasalliklarda shu sinamalar orqali shu narsa ma'lum bo'lganki, glitserizin birikmasi virusga qarshi bo'lgan kurashuvchanligi haqiqatdan boshqa birikmalarga nisbatan juda ham faol bo'lib chiqqanda va qaysi moddada tabiiy bo'ladimi u yo kimyoviy dori vositasi bo'ladimi, glitserizin birikmasi bo'lgan tarkibiy mahsulotlarni ko'proq iste'mol qilinglar bir ma'lumotni berib o'tirgan. Siz hozir hayron qolayotgandirsiz, nima sababdan menga bu narsa aytilyapti? Hammani ham bu qiziqtiryapti. Siz aytgandek, bekordan bekorga aytayotganim yo'q. Aksios mahsulotimiz, balki siz haqiqatan bilib bu narsani ko'targan bo'lsangiz kerak. Aksiosimizda salodka, o'zbek tilida qizil miya deyiladi. Ichida glitserizin degan ushbu giyohi siz men hozirgi siz bilan aytib o'tgan birikmasi mavjud, kimyoviy tarkibi mavjud. Ya'ni virusga qarshi bo'lgan haqiqatan o'sha universitetda targ'ibot o'tilgan shu birikmani virusga qarshi bo'lgan birikmasi ushbu mahsulotimizda mujassamlashtirilgan. Bor. O'shaning uchun Aktios preparatimizda hozirgi siz aytib o'tgan narsada haqiqatan dolzarb, haqiqatan ham kerakli. Ya'ni hozir hamma aytib o'tgan immunitetni ko'tarishimiz kerak, immunitetimizni oshirishimiz kerak degan maqsadda haqiqatan hozir o'rinli va Aktios mahsulotimizni hozirgi paytda koronavirusni yengishimizda immunitetimizni yanada ham oshirishda ushbu mahsulotimizni sizlarga tavsiya etamiz. Hozirgi kunda ko'p hamyurtlarimiz sarimsoq piyoz, ruschasiga chesmak deymiz, sarimsoq piyoz yeyishyapti. To'g'ri. Buni juda katta miqdorda iste'mol qilishyapti. Bu ham o'z navbatida qanaqadir odamlarga yoqyapti, to'g'ri, sarimsoq piyoz foydali, ammo Aktios preparati bilan sarimsoq piyozni tenglashtira olamizmi? Endi ozgina noo'rinroq bo'lsa kerak. Endi siz aytayotgan narsalar oldingi ota-bobolarimiz haqiqatan immunitetimizni ba'zi bir mahsulotlarimiz orqali ko'tarishga harakat qilishgan. Bu ham noto'g'ri narsa deb aytilmaydi, lekin ozgina noo'rinroq bo'lsa kerak sarimsoq piyoz bilan Aktios mahsulotimizni solishtirish. Chunki men yuqorida sizga aytib o'tganimdek, Aktios mahsuloti bu umumiy 9 xildan iborat bo'lgan tabiiy giyohlarni
birikmasi va men sizga yana bitta takrorlanib aytmoqman, mijozlarga ham bu yerda juda ham ko'p foydali xususiyatlarni mujassamlashtirgan bo'lgan narsa. Bu yerda siz aytgandek, bitta sarimsoq piyozimizdan emas, ya'ni bir necha mahsulotlarimizni o'rnini bosuvchi va xususiyatlarni beruvchi mahsulotning bittasi. O'shaning uchun sarimsoq piyoz bilan birga lekin aksiya ichsa bo'ladi. Shunaqa desam bo'ladi. Xo'p, Shohstada yana bitta savol, bu preparatni qo'llash. Yaxshi savol, rahmat. Ushbu mahsulotimizni 6 yoshdan boshlab bemorlarimizga tavsiya etamiz va keyingi hozirgi aytayotgan narsa, chunki juda ham ko'plar bu narsaga ahamiyat beryapti, hamma aytyapti, yoshi katta bo'lgan, 70 dan oshgan, 60 yoshdan oshganlarni otalarimizni, onalarimizni, buvilarimizni, bobojonlarimizni ehtiyotli deb aytamiz. O'shaning uchun bu narsani ham aytib o'tmoqchiman. Shu 70-80 yoshlar bo'lgan buvijonlarimiz ham, bobojonlarimiz ham iste'mol qilishligi mumkin. Ushbu mahsulotimizni bitta tabletkadan kuniga 3 mahal ovqatdan 5-10 daqiqa oldin 1 oy davomida bemalol iste'mol qilishligi mumkin. Xo'p, rahmat javobingiz uchun. Yana bitta savol. Bu savol ko'proq qandli diabet bilan og'riydigan bemorlarni, xususan muxlislarimizni qiziqtiradi. Shu qandli diabet kasalligi bor bemorlar immunitetini oshirish uchun Actius preparatini qabul qilishi mumkinmi? Yo'q, qanaqa hollarda o'zi umumiy qanaqa hollarda Actius preparatini qabul qilish mumkin emas? Xo'p, rahmat. Haqiqatan kerakli savol. Actius mahsulotimizni qo'llanilishi mumkin bo'lmagan holatlari bu homiladorlik paytida mumkin emas. Emizukli ayollarimizga mumkin emas. 6 oygacha emizukli ayollarimizga mumkin emas va mahsulotimizdagi 9 ta giyohga agar ichayotgan mahsulotimizni iste'mol qilayotgan bemorimizmi yo mijozlarimizda allergik reaksiyalar bo'lsa, giyohlarga nisbatan ushbu kasalliklarda iste'mol qilish mumkin emas. Lekin qandli diabet bo'ladimi? Undan tashqari yana bitta kengaytirmoqchiman savolingizni. Qandli diabet kasalligi, yurak qon tomir kasalliklari, masalan, yosh kattalarimizda men agar to'g'ri tushungan bo'lsam va undan tashqari qon bosimi kasalligi bo'lgan bemorlarimizda ham bemalol ushbu kasalliklarimizni iste'mol qilsa bo'ladi. Actius mahsuloti ushbu kasalliklarga salbiy ta'sir ko'rsatmaydi. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladiki, hozirgi kunda ko'p korxonalar, ishlab chiqaruvchilar o'zi qo'llab-quvvatlash markazlari bor. Sizlarning kompaniyalarning mahsulotlarini sotib olgan yoki olmoqchi bo'lgan mijozlar preparatlar to'g'risida kengroq ma'lumot olmoqchi bo'lsa, qayerga murojaat qilishi mumkin, kimdan so'rashi mumkin? Xo'p, rahmat. Haqiqatan aytib o'tganingizdek, ko'p farm kompaniyalarga o'xshab, farmatsevtik kompaniyalarimizga o'xshab, Novatsion kompaniyasining o'zini call centeri mavjud. Call centerimizda nafaqat Actius, aytib o'tmoqchiman, 30 xildan oshiq mahsulotlarimiz agar ishlab chiqarilayotgan bo'lsa, hamma mahsulotimiz bo'yicha, Novatsionning har bitta mahsuloti bo'yicha call centerimiz mavjud. Siz aytgandek, mijozlarimizni sotib olishdan oldin agar qanaqadir shubhali savollarni yoki yana bir narsalarni o'zligi ma'lumot olishligi bo'yicha u paytda bemalol murojaat qilishligi mumkin. Ikkinchi navbatda siz aytib o'tgandek, mahsulotni sotib olishdi, kerakligini aniqlagandan keyin yana qanaqadir savolligi tug'ilishdi o'sha paytda va imkon darajasida kasallik bo'yicha, o'zligini kasalliklari bo'yicha vakolatimiz doirasida biz ham bepul shifokor maslahatlarimiz bor. Bu bepul shifokor maslahatlarimizda oliy toifali shifokorlarimiz, yana shunaqa shifokorlarimiz bor, tibbiyot fanlari doktori, professorlar ham o'zligini yo'nalishi bo'yicha
mijozlarimizga mahsulotlarimizdan tashqari yana bepul konsultatsiya berish imkoniyatlari bor. Shuning uchun bemalol biz faqat xursand bo'lamiz va vakolatimiz doirasida kerak bo'lgan har bitta ma'lumotni mijozlarimizga javob berishga harakat qilamiz. Shohistapa, rahmat kattakon. Shu preparatingiz bo'yicha savollarimizga bergan javoblaringiz uchun sizga yana bir bor rahmat aytamiz. Xudo xolisa, hurmatli muxlislarimizga yana keyinchalik bu kompaniyani boshqa preparatlarini ham yoritib borishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, hamma o'zimizga kerakli bo'lgan savollarga javoblarni oldik. Keyingi chiqishlarimizda yana ko'rishguncha xayr, hurmatli muxlislar, sog' salomat bo'linglar. Rahmat Shohistapa. Rahmat. Novatio. Tabiiy zo'r.